Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bu yo'ldan sen olyapman da, bolam. Uzoqda qolsa o'zbek kino festivallari ketamiz Istanbulga, bizni qo'llab-quvvatlaydi. Va bu yerda mana Muhammedova o'tiribdi, Shahzoda. Qancha? Chechom qizim o'tiribdi. Ana, mashinaqa. Menam shu yerda. Menam sochim shu yerda. Axir biz O'zbekiston bayrog'ini yuqori cho'qqilarga ko'tarib ketgan. Уже mana menuni oldi. Endi ishoninglar, turkka kelib tugatmoqchi. Уже tanlayapti, zaptirmadi. Men tushunmayman. Agar men ozib kelsam, men o'tiramanglar. Men shu yeb qo'yaman bo'ladi hamma narsamni. Endi hatto 4-5 soat shu internet olamidan dab bo'lamiz deb o'yladim, lekin afsus, hayramiz qulog'im tinchitdi deb o'ylagan. Lekin biznesda agarsa Wi-Fi bor ekan, biz sizlarga ko'rinishda davom etamiz. Zaten var ya. Her dakika. Bari kurabiliyorlar. Zaten gap oynamam. Samimiyette bize uşa gap oynamam. Gap başlar. Rahmet.